bugungi dolzarb masalalardan yana bittasi abduqodir mo'minov qo'lga e, olinibdi man necha marta aytdim sizlarga avvalham aytganman jurnalist ma'lum bir pulga ma'lum bir mablag'iga jurnalistik surishtiruv olib boraman desa bu jurnalist emas же bu yo provokator yoki bu odamlarga shantaj shantajchik shantaj qiladigan odamga aylanib qoladi jurnalist pul talab qilmaydi mabodo pul talab qilmoqchi bo'lsa reklama uchun alohida post ochib qo'ysa u boshqa masala lekin jurnalistik surishtiruv olib boraman narxi o'n million o'n ming dollar desa ketdi bu jurnalist emas bu provokator endi buni ustidan yozganlar buni sud tergov jarayonlari xalq aniqlaydi man bu haqida bir e, masala aytib berolmayman lekin hozirgi kundagi xabar shu abduqodir mo'minov ichkariga olishibdi bugun o'zim shaxsan uni kanvoyini ko'rdim qayerda deyglar miraziz bozorov голубой bir yuz yigirmanchi moddani o'zbekistonda e, yo'q qilishlik uchun mitinglar uyushtirmoqchi bo'lgan miraziz bozorovni sud qilingan mirobod sudiga bordim bugun mirobod sudida shahida salomovani sudi bo'ldi bugun E, man o'sha musulmonlarni haqorat qilgani uchun har xil mantaj shantajlarni qilganligi uchun tuhmat qilganligi uchun unga nisbatan ariza yozganman lekin ma'lum bo'lishicha paranoyik kasaliga duchor bo'lgan ekan jinni e, ya'ni xalq tilida jinni ekan tomi joyida emas ekan uni shuni ham odam deb shuni ham gaplarini pоdelitся qilib yaxshi xotin bu yaxshi gap deb yurgan dilnuraxon <laughs> nechi pul bo'lyapti jinnilarni поддержка qilish menimcha uni jinnixonada davolashlik anaqasi yani bor ekspert ekspertlari bor ekan xullas sud tugadi o'sha sudga olib olib ketishdi bugun abduqodirni menimcha sanksiya olishdi işte, endi tergov ishlari boshlanadi Boshqalari yani, ham kim bo'lishdan qat'i nazar ularga biz munosabat bildirmaslikni ma'qul bilardik avvaldan hamda hozir qaysi biri gadoy sifat bo'lib qolsa bizga tashlanyapti mana shvabarasdan tortib an itlargacha shu qaysi biri подpiсчик yig'aman desa shu o'zidan bir narsalik odamlarga gapini eshittiraman desa bizni postimizni qo'yyapti ateistlar meni postimni qo'yib reklama qilib odam chaqiryaptida haligi o'tmagan kitobini o'tkazmoqchi eltuz Geytuz tuz o'zi geylikni targ'ibot qilib yurgan geylarni gay himoya qilib yurgan qudrat bobojonni juda katta ehtimol bilan gey ekanligi isbotlangan ateist odamlar islomofob odamlar bularni man taxminan bir besh olti yildan burin to'xtamasdan aytib kelyapman to'xtaganim yo'q a ular man haqimda tuhmat tarqatsa farrux samarqandiy degan sharafsiz xudoyberdi zominiy degan axloqsiz e, bir hebbim bolalar keyin anavi olim haydarov deganlari g'iqqini chiqarmasdan shularni ha ha qilib yurgan edi ba'zilari qo'llab quvvatladi kommentariyada manga qarshi gaplarni yozdi turkiyadagi hodisalar bo'yicha olim haydarov turkiyaga yordam uchun kartasini o'zini shaxsiy kartasini qo'ysa geytus olim haydarovni birov musibatidan pul o'maryapti um deb maqola qo'yibdi isboti yo'q dalili yo'q lekin u shu gapni qo'yyapti endi gey bularga yoqmay qolibdi endi bildinglarmi olim haydarov sanlarni gapirguncha sanlarga tuhmat qilguncha boshqaga tuhmat qilsa bo'laversinmidi bu geytuzlar mana shunaqangi odamlar sharafsiz odamlar голубой odamlar ateist dahriy va islomofob radikal dahriylar bular radikal xorazmda bularni xorazm xalqi juda yaxshi biladi jonibek rahimov ey abror muxtor aliyni o'zbekistonda yaxshi odam qoldimi sani nazaringda ikkita so'roq berdingiz o'zbekistonda yaxshi odam ko'p голубойlarni aytyapman sanoqligini aytyapman m o'zbekistonda sanoqsiz yaxshi odamlar bor ularni sanab o'tirmaymiz lekin seni o'sha ya'ni g'ashingga tegayotgan biz aytayotgan odamlar голубойлар qudrat bobojon голубой атеист basharaga ham yaxshilab tikilsanglar basharada o'zi it yirganadigan rang bor qudrat bobojonga yaxshilab tikilinglarda it ko'rganda qusib yuboradigan darajada rang bor shunaqa ichiga urib ketgan islom ularni ya'ni g'azabini e, keltiradi turkiyada musibat bo'lib yotibdi shu musibatga olim haydarov mayli pul yig'yaptida mayli lekin uni fikrini chalg'itish uchun bular pul yeyapti deb tuhmat qilib post qo'yyapti olim haydarovni man toza odam yaxshi odam demayman u ham pul uchun ko'p ishni qilishi mumkin lekin bu masalada isbot bo'lmasdan turib bunaqa gap gapirish to'g'ri emas olim haydarov shaxsan mendan avvalam aytganman qarz so'ragan bermaganim uchun manga dushman bo'lib olgan bola shunaqa pastkash tabiati bor lekin gey tuzni unga nisbatan tuhmati biz gey tuzga qarshi gapirib yurgan pozitsiyamizni naqadar to'g'ri ekanligini isbotladi endi chiqib olib ular gey tuzni har xil gap gapiryapti u farrux samarqandlik bor ketini yalab yurgunding e, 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 gey tuzni anai tezak o'ziga o'zi baqlajon ishlatib yuradigan sho'rqo'zi dadang shularni tarafini olib yurgandilaring borlaring musulmonni boshiga musibat tushsa xursand bo'ladi bular jannatdagi hurlar jannatdagi maylarni masxara qilib po'st qo'yyapti ekan tezak sanlarni o'lganing tuzuk deymanu lekin o'lolmay xor bo'lib yuribsanlar jonibek rahimov sanga ham shu meni nazdimda ahli iymon ahli taqvo ahli e, salohiyatli insonlar millionlagan o'zbekistonda ularni nomma nom sanamaymiz man nomma nom sanayotganlarni hammasini isbotini keltirib berdim isbotini keltirib berdim shuning uchun do'stlar biz e, bu fosiqlardan xabardor bo'lishimiz kerak bular e, pastkashlik bo'yicha bu juda mutaxassis biz pastkash bo'lolmaymizda o'shanng uchun ular o'zini maqomiga tushirmoqchi bizni <laughs> davom etlaring shahiniya salomova menimcha jinnixonaga yo'q ya'ni ekspertiza shuni shunaqangi tomi joyida emas ya'ni paranoyik degan unga tashxis qo'yilgan ekan sallarni sig'inib yurgan qo'shtirnoq ichidagi dilnur onang paranoyik bo'lib chiqdi qo'shtirnoq ichidagi onang keyin tuhmat tuhmat deb baqirishga usta bo'lar nimaga vatanparvarlikni oraga qo'shib oladida go'yoki o'sha shahina ham vatanparvarlik a deb abduqodir ham o'zicha tagini surishtirsangiz o'zi tan olib turibdi ozodlik bilan bo'lgan suhbatni sarvar usmon sarvar usmonni ham juda yoqtirmaymanda chunki bbc ozodlikda ishlagan toza odam yo'q meni nazdimda chunki lgbtni targ'ibot qiladigan tashkilotda ishlash uchun inson toza bo'lishi mumkin emas nimasinidir sotadi keyin ishlaydi uyerda yomon tegayotgan bo'lsa o'zinglardan ko'ringlar o'tirgan joyinglarga qaranglar sizlar o'tirgan joyinglarga lekin shu sarvar usmon tupikka tiqib tashlaganda abduqodirni qanaqa san jurnalistsan san jurnalist emassanki kompromat bor deyapsan olib qo'ygansan nimaga kompromat olib qo'ygansan kompromat bor ekan abduqodirni qo'lida nimaga olib qo'ygan uni pul uchunmi shu kerak bo'lsa chiqaraman pul berasan chiqarmayman pul berasan shuning uchun tergov aniqlaydi buni endi bizni unga onge... daxlimiz yo'q lekin najot bersin alloh taolo tavba qilsa isloh bo'lsa bu boshiga kelgan musibatdan to'g'ri ibrat olsa solih inson bo'lsa alloh taoloni marhamati keng alloh rahm qilsa har qanaqa insonni kechirishi mumkin vahshiyni kechirdi payg'ambar alayhialotu vassalom vahshiyni faqat e, o'sha şey, e, vahshiyda topilgan tavba jur'ati bularna ham topilishi kerak vahshiyda topilgan ur ya'ni tavba jur'ati topilishi kerak tavba jur'ati topilmaguncha bular man to'g'riman men haqman deb turaversa nima bo'ladi ketaveradi shunaqa qolganlari ham ochilib yotibdi ko'ryapsizlar bular e, o'sha şey, tuhmatni ellikta tuhmatni amalga oshirib ellikta tuhmatga javob berolmagandan keyin bizni gapimizni kesib mana sen tuhmat qildingku tarqatishyapti yo'q biz gapimizga javob beramiz mana maydonda turibmiz qaysi biring aqling yetsa kir abror muxtor aliyda turibmiz telegram kanalimizda o'sha muxoliflarni aytyapman kir nima darding bor uzoqdan tuhmat qilishlikka pastkashlikka agar tanlagan bo'lsalaring tamom bu ham din ta'limoti birodarlar biz din ta'limoti haqida gaplashyapmiz biz o'zimizni ya'ni o'lchov e, sifatida ko'rsatmayapmiz biz yoshlarimizni ko'zinglarini ochinglar deyapmiz yoshlarimiz ko'zini ochish kerak sardor misolida ko'rsatdim man onalar bilan gaplashdim sardorni sizni o'g'lingizni sizni o'g'lingizni musibatga uchrashligi qamalishligidan o'zi o'sha atrofdagi muxoliflar manfaatdor ular farzandingizni qamoqdan chiqishligidan manfaatdor emas buni esdan chiqarmang dedim u ham tushunib turibdi u ham tushunib turibdi ha to'g'ri deyapti sizni o'g'lingizni iloji boricha shu o'zbekiston hukumatiga qarshi provokatsiya qilish uchun ishlatishadi iloji bo'lsa qamalib ketsa naudubillah alloh asrasinda iloji bo'lsa o'lib ketsa ularga plyus nimaga mavzu topiladi bittasi amerikada o'tirib olgan bittasi kanadada bittasi boshqa joyda o'tirib olgan ana o'zbekiston undoq ana o'zbekiston bundoq deydi shuning uchun siz farzandingizni o'ylang man ham shu o'zimizni bolalarimizni o'ylayapman bularga aldanib qolmaslik kerak bularga aldanib qolmaslik kerak aldansangiz nima bo'lasiz ularni qo'lida qurolga aylanasiz keyin sizni portlatib yuborishadi torpeda qilishadi alloh o'zi isloh qilsin